Hafta kredit 3 yıldan 5 yıl geçe böyle oldu ha. Şu olduğu gibi 3 yıldan 5 yıl geçe öşenarsa olan bir de pasaport plan veriladı. 35 milyon lira egesi nomiga patkuluş bile daha geçti mi hoşuna ha? Motionla bölsem sotup olamız 2015 yılından koruma motionlarını hesaplayıp sotup olup bundan pas bölsem farkı yok. Lobo'yu bir taşı Özbekistan'da işlep çıkarılırken motionla bölse olup kesele beymal olup almıştırıp hesaplayıp bize sotup olamız onu örnek veriyorum. Bu boşka motionlarını hoklasana motion, hoklasana pul. Pul farkı yok. Bundan muamması yok. Barchangiz yalangalay, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini Mo'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz ko'pchilik obunachilarimizning talab va istaklariga binoan Samarqand darvozadan avtokreditdan videorolik tayyorlang o'tkirbek deganlar uchun men bugun Buxoro shahar Samarqand darvozasiga yetib keldim sizlarga shu avtomashinalarni ko'rsatib o'tish uchun. Aziz obunachilar, xush, xohlagan avtomashinalaringizdan bor, bu yerga bo'lmaganini topib berishadi. Xush, 2015 yildan balandi avtokredit chiqarsa bo'ladi. 3 yıldan 5 yıl geçe hafta kreditke harit kısayız böyledi. Kapital bank orkalı. Kafilam iş hakkıyam kafilam talap kılınmaydı. İş hakkıyız böyse hamma dönem yakışı boşlangıç dolovu kamrok çıkadı. Eğer iş hakkıyız böymese boşlangıç dolovu az yine köbrok çıkadı. Kingi dolovları kamrokdan bölüp çıkadı. Sizlarga hozir to'liq bafurja avtokreditda haqida ma'lumotni berib o'tamiz. Kun sanasini eslatib o'taman. Kun sanasi 2022 yilning 26-iyul sanasi. Mana shunaqangi narx navolaysiz obunachilar. Videoni o'tkazmasdan ko'rasizlar. Musofir yurtdan yurib ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'z aylasin deb qolamiz. Videomizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Qani videoga marhamat. Adresni yana bir bor tushuntirib o'taman. Adres mana Samarqand darvoza, svetofor, katta svetofor, mana bu mana Samarqand darvoza. Kelasizlar, Bek Buxoro kanalidan kelib xarid qilyapmiz degan mijozga skidka qilib, arzonroq yo'lga qilib beriladi. Qani videoga marhamat. Mana aziz obunachilar, xohlagan avtomashinalaringizdan bor, Captiva'dan tortib to Damas'gacha, Spark'gacha xohlagan avtomashinalardan bor. Bu yerga bo'lmagan avtomashinani aytib o'tganimizdek topib beriladi. Xohlasangiz avtokredit, xohlasangiz naqdga olaman desangiz ham, uni muammosi yo'q. Barcha turdagi O'zbekistonda ishlab chiqarilgan barcha turdagi avtomashinalarni topib beriladi. Aka, assalomu alaykum. Yodgor aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aka, obunachilarimizga bir avtokreditdan bir ma'lumot berish uchun bugun avtosalonga yetib keldik. Yodgor akamiz avtosalon menejeri shu o'zi bizaga ma'lumot berib o'tadilar. Avtokredit 3 yildan 5 yilgacha bo'libdi-ha? Şu olduğu gibi 3 yıldan 5 yıl geçe öşenarsa olan bir de pasaport plan veriladı. Bir de pasaport plan. 25 faiz, yıllık faizi muşlarımız var. Bana şuradakini kan koyan satılıp durdu. Yana muşlar böyle oldu. Hoş. Bu Kobalt'ımız 2015 yıl. Bana şu Kobalt yakın oboraydık oldu ki. Bana şu 2015 ok rangdaki Kobalt avtomaşinamız. 2015 kraskalari yoqilg'isi qanaqa aka? Ozgina krilos bilan kaputiga kraskasi bu benzinga. Aha. Qolgan joylari idealni sasiyani ko'p yurmagan. 8000 dollar buni narxi. Aha. Bu yili 15 mi? 15. Yili 2015. 2015 yil. Shu mashinani olish uchun bu 3 yillik bo'ladi faqat. Aha, 3 yillik avtokredit bo'ladi. 35 million pul to'lash kerak. 35 million bilan egasi nomiga patkuluş bo'ladi aka shu mashina. Shunday. Aziz obunachilar, mana shu 35 million bilan patkuluş bo'ladi, keyin oy-moyi to'lovini qilib borasiz. Xo'sh, aziz obunachilar, eslatib o'tamiz, avtokredit 3 yildan 5 yilgacha, xo'sh. 5 yillik aka 17 dan balandimi? 15 dan balandlari 5 yillik bo'ladi. 17 dan baland. Ha, 17-inchi yildan balandi. Uji 5 yillik avtokredit qilib chiqarsangiz bo'ladi. Ha, 15 dan to 17 gacha 3 yillik hisoblanadi. 3 yil 4 yil. Xo'sh, keyingi avtomashinamiz ham bu oq rangdagi Cobalt 2020 yil metan gazda bitta yon taraf krelosiga o'zgina kraskasi bor. Buni narxi 11300 dollar. Yoqilg'isi? Yoqilg'isi metan. Yoqilg'isi metanda 4-inchi pakalini, ha? 4-inchi pakalini. Bu 3 yildan 5 yilgacha beriladi. Agar 5 yillik olinsa 50 million bilan bo'ladi. Ha. Patkuluch. Agar 3 yilga olinsa 48 million 200 ming so'm bilan bo'ladi. Aha. 48 million bilan patkuluch o'tadi. Patkuluch egasi bo'lib o'tadi. 5 yillik ham bo'ladi. 48 bo'ladi. Xo'sh, keyingi avtomashinamiz oq rangdagi Nexia 3 pozitsiyasi qanaqa? Bu 2-chi pozitsiya plus varianti metan gazda bu. Aha. Tak.
Bunun narxı 9800 dolar. 9800 dolar. Kraskası yok olgısı. Kraskası yok. Polnar adnoy. Aha. Yürügen 43 bin tı. Yürügen yolu 43 bin kilometre. 43 bin kilometre. Bu tak 52 milyon bulan bir de pasport bulan böyle adı. 3 yıl, 5 yıl haması. 52 şunlar. Milyon bulan patkülüs degesinin nomi koyduğu. Ham 3 yıllık hem 5 yıllık farkı yok. Böyle bir adı. 52 milyon. Hoş, bu kök rengindeki kobalt akı, kengisi. Bu kobaltımızdan 2015 yıl, buranın arka 8000 dolar. Aha. Buranın ozgine krilos bulan kapotuğu kraskası bu. Aha. Buranın kudu yaşadığı arka etibetkanımızdan gelip çıkardı. Buranın 35 milyon bulan pat gülüş bulan. 35 milyon son bulan, bana şu moşinamız pat gülüş bulan. Yok olgısı kanaka bunu akı? Metan. Yok olgısı metan da, avtomaşinamız buna. Hoş, kengi avtomaşinamız bu. Köpçilik kıdırgen, köpçilik söylegen, jentra avtomaşinamız. GSV rangdagi. Yilimini 15 dan 16 gacha bo'lish kerak aka. Bu yo'q, 18 bo'lish. 18 mi? Ha. 2018 yil bu. Aha. Bu bitta pasport bilan 44 million bilan patkulish bo'ladi bu. 44 million so'm bilan egasini qo'liga patkulish o'tadi bu. Aha. Avtomashinamiz. Yurgan nechta bu aka? Yurgan shu ko'p emas, 30 40 ming talab. Ha, yoqilg'isichi? Yoqilg'isi benzin. Yoqilg'i benzinda. Avtomashinamizni. Keyingisi ham bu oq rangdagi Gentra 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Xo'sh, bu 2021 ga 22. Aha. Narxi buni 15000 dollar. Aha. Kelishamiz ya. Kelishiladi. Xo'sh, aka aytmoqchiman, agar kreditga olmoqchi emasman, kishamga naqd pulim bor, xarid qilaman desam, u ham muammosi yo'q. Muammosi vabshe yo'q. Xo'sh, barter qilamiz desa ham farqi yo'q aka. Misol o'zini mashinalar bo'lsa ham sotib olamiz 2015 yildan yuqori mashinalarni hisoblab sotib olib, undan past bo'lsa ham farqi yo'q. Любой bitta shu O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mashinalar bo'lsa, olib kelsalar bemalol almashtirib hisoblab biz sotib olamiz uni o'rniga o'rin. Bu boshqa mashinalar. Xohlasalar mashin, xohlasalar pul. Pul farqi yo'q. Undan muammosi yo'q. Xo'sh, bu necha pul bilan kreditga chiqadi? Bu 70 million bilan kredit. 70 million bilan patrulish o'tadi. 20 21ga 22 mi? 22 6000 km. 6000 km yoqilg'i benzin. Benzin. Kraska toza. Toza. Mashina o'zimni otimman. O'zingiz nomingizgami? Ha. Keyingi avtomashinamiz bu oq rang GSV rangdagi Nexia 3 avtomat korobka. 2019 ga 20 yil. Aha. Так, buni yurgani 27000 km yurgan. Aha. Так, bu mashinaga 46 million bilan patkulich bo'ladi bu. Nomer, afarmi, hammasi shuning ichida. 46 million bilan ana aziz obunachilar sizni qo'lingizga o'tadi mana shu GSV rangdagi Nexia 3 avtomashinamiz. Yoqilg'isi qanaqa buni aka? Benzin. Yoqilg'i benzin. Kraskalari? Kraskalari toza. Kraskasi toza. Yili necha dedingiz? 19 ga 20. 19 ga 20. Yurgan. Agar kafil bo'lsa ham, ozgina boshlang'ich to'lovlari ozgina kamroq chiqadi. 2 million, 3 millionmi? Ha, bu например, bitta pasport bilan 45-46 million bo'lsa, bunayga 40 millionlar bilan olib ketiladi. Bitta kafil ko'rsatilsa. Aha, 3 milliondan 5 milliongacha arqon bo'lishi mumkin. Kafil ko'rsatilsa, ozgina bir 3 million, 4 millionga razinsa qiladi. Agar kafili bo'lmaganda bitta pasport bilan beriladi. Pasport bilan beriladi, muammosi yo'q. Yana agar puli ozgina kamroqlik bo'lsa, yana birta bizani boshqa nimamiz bu 10%lik to'lov bu. Lekin u holatga olu uchun o'zi ham ishlashi kerak, yana bitta kafil ham ko'rsatish kerak. O'shanga shu mashin deda 30 millionlar bilan chiqadi. Ha, Ravon. Nexia 3. Nexia yana kelsalar, polni to'liq hammasini ma'lumot beriladi. Beriladi. Xo'sh, keyingi avtomashinamiz bu oq rangdagi Damas 2 avtomashinamiz. Xo'sh, yili necha buni aka Damasimizda? Damas 2022 yil bu. Aha. Bosa ustalov buni 37 million bilan 3 yilga chiqadi, 38 million bilan 5 yilga chiqadi. Bitta pasport bilan 42 million bilan bo'ladi. Bitta pasport bilan agar o'sha akalarimiz kelib shuni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, akalarimiz, ukalarimizmi 42 million so'm bilan qo'llaringizga o'tadigan shu mashinani minib ketasizlar. Bemalol ro'zg'orni tebratsangiz deb bo'ladi. Muammosiz. Qanaqa savol javoblar bo'lsa, telefon bilan telefon orqali agarda telefonni ko'tarolmay qolgan taqdirimizga ham mana bitta ikkita nomerlar yoziladi. Unga telefon qilishingiz mumkin. Agarda kelib shera o'zimiz bilan suhbatlashsangiz, polni to'liq hammasini tushuntirib beriladi. Ma'qul kelsa, сразу 2 soat ichiga mashinani aforma qilib o'tkazib beramiz, buni ketadi. Adresini tushuntirib o'tamiz. Adres yana bir bor aytib o'tamiz. Adres mana Samarqand darvoza. Buxoro shahariga kelgandan keyin Samarqand darvoza qayerda desangiz, hamma biladi. Ana siz shahar kirib ketadigan. Siz shahar kirib ketadigan Samarqand darvoza mana bu. Xo'sh, mana Savdogar bank. Mana bu mashinalar.
savdogar bar biqinda. Bo'llar qarindiruvchi Samarqand darvoza hamma biladi aka, xudoga shukr. Butun Ves, Buxoro viloyati, Buxoro shahar hamma biladi. Spark ham nimagami? Naqdga. Naqdgami? Yili 12-13 mi? 12-yil 3-chi pasi 6000 dollar. Ha. Aziz obunachilar, kimga ma'qul bo'lsa, mana hakamiz aytib o'tdilar yana, xo'sh. Kimga mashinasi bor, olib kelsangiz, xo'sh, mashina olmayman, pulini olaman desangiz ham narx chiqoriladi, kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Xo'sh. Ma'qul bo'lsa, chiqarilgan narx ma'qul bo'lsa, mashinalarni sotasizlar, naqd pul olaman desangiz, naqd pul, o'sha kredit qilib boshqa mashina olaman desangiz, boshqa mashina yo bo'lmasa ustiga qo'shib, kreditga emas, naqd pulga mashina xarid qilaman desangiz ham, mana shu yerdan Viber qilib tanlab, o'sha barchasini xarid qilib olishingiz mumkin. Aga bu Captiva ham sotuvga qo'yamizmi buni ham? Farqi yo'q. Xo'sh, buni yil necha? 2008. 2008 yurgan necha kilometr? 175 000. Yurgani 175 000 ta. Kraskalari? Kraskasi toza. Kraskasi toza, ha? Yoqilg'i? Metan. Metan, ha? Puli necha pul aytasiz buni? 11,5 000 bo'lsa berib yuboramiz. 11,5 000 bo'lsa berib yuboramiz. O'zi meni yurgan. Aha. Shu oyoqdagiga yurgan mashina. Mana shunaqangi ma'lumotlaringiz do'stlar, ko'rganda ko'rishim kerak deb qolamiz. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'z aylasin. O'zlaringizni asranglar. Alloh qo'ymasin sizlar hammalaringiz. Shuning bilan videoroligimizni yakunlaymiz.